Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Shunda barcha mavzularimizni o'tkazib yubormaysiz. Agarda soqolsiz va kal yurish joningizga tekkan bo'lsa, ozg'inlik yoki semizlik aziyat berayotgan bo'lsa, tanadagi oq dog'lardan uyalayotgan bo'lsangiz, endi bunga chora bor. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram imoda yozing. Siz aytgan manzilga 2 soat ichida yetkazib beramiz. Biz mahsulotlarimizga kafolat beramiz. Agarda 2 oy ichida natija bermasa, pulingizni qaytarib beramiz. Osilib turgan tosh. Bu haqiqatmi? Adashmasam, ko'pingiz bu rasmni ko'rgansiz. To'g'rimi? Ko'rmaganlarga qisqacha ma'lumot berib o'tsak, bu tosh Yerusalimda joylashgan. Ya'ni odamlarning aytishiga qaraganda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Me'roj kechasi Makka'dan Masjidul Aqsoga borib, osmonga ko'tarilmoqchi bo'lganlarida, bu tosh o'rnidan turib payg'ambarimizni osmonga chiqarmoqchi bo'lgan. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam toshga o'rningda tur deganlar va bu tosh o'sha kundan beri yerdan ko'tarilgan holatda qolgan ekan. Bu to'g'rimi? Endi keling, biroz Me'roj kechasi tarixiga to'xtalib o'tamiz. Me'roj kechasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Jabroil alayhissalom bilan birga osmonga ko'tarilgan. Bu hadislarda bor va hatto Isro surasida ham bor. Endi ushbu rasmga to'xtalib o'tsak, bu Photoshop orqali qilingan va buyuk bo'qtondir. Bu toshni oldindan ko'rgan odamlar ham bu toshga yaxshi engashib qarasangiz, uni tagida toshdan yasalgan poyachalari bor. Ya'ni bu tosh 4 ta poyada turadi. Endi kimga keragi bor bunaqa yolg'on narsani deyishingiz mumkin. Hozir tushuntirib o'tamiz. Mana misol uchun Myanma shahrini Taychi degan tog'ida tillolik, ya'ni tilla rangli tosh bor. Ularni e'tiqodiga bu tosh begunoh xalqni ustiga tushib ketayotganda Buddani sochi ushlab qolgan va hozirgacha bu toshni Buddani sochi ushlab turganiga ishonishadi. Va har yili bu yerni minglab budistlar ziyorat qiladi. Bu degani bu tosh katta daromad keltiradi. Xuddi shunday, bunaqangi botil narsalar judayam ko'p. Bularni asl maqsadi odamlarni pulini aldab olishdir. Agarda sizni qulog'ingizga falon joyda Allohning mo'jizasi chiqibdi, yur ziyorat qilamiz degan so'zlar yetib kelsa, aslo bormang. Allohning mo'jizasini ko'rmoqchi bo'lsangiz, osmonga nazar soling. Shunda u zotning buyukligini bilasiz va his qilasiz. Alloh o'z mo'jizalarini bunday daraxt yo bo'lmasam toshlarga chiqarishini hojati yo'q. U istasa yerni yo'q qilib yuboradi. Yana bir voqea esimga keldi. Bir necha yil ilgari Pokistonda bir qo'y tug'ildi. Uni tanasida Alloh deb yozilgan ekan. Shunda odamlar boshqa davlatlardan kelib, bu qo'yni ziyorat qilib ketishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam farzandlari Ibrohim yaqin 2 yasharligida vafot etgan. Shunda oy va quyosh tutilgan edi. Odamlar qaranglar, Ibrohimning o'limiga hatto osmonlar ham yig'layapti deganda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, yo'q, oy va quyoshni o'z vazifalari bor, bu ishga aloqasi yo'q deganlar. Bundan chiqadiki, biz mu'minlar har xil botil narsalarga ishonmasligimiz kerak. Do'stlar, bu videoga like bosing, shunda boshqalarni ham ko'rishiga sababchi bo'lasiz va kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang.